yoshligimda akani qo'shiqlarini yotib olib siqilib eshitardim. 2015-yilga qaytamiz. Originalini ko'rsataman. Yuribman o'zimcha baxtli bo'lib, gohida yig'lab, gohi kulib. Yuribman o'zimcha baxtga to'lib, bevafolar makridan nari bo'lib. Aka, assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Joningiz sog' bo'lsin. Tinchmisiz o'zingiz? Yotib olib eshitganman. Gap bu. Joningiz sog' bo'lsin. Aka, bugun xudo xolasa sizga andijonlik bola to'yisidan olib keldik. Jiyanlarni, farzandlarni biz ko'nglini ko'tarasiz. Sizga mana haqiqiy mana original Andijon do'ppi. Andijon do'ppi, gap. Kerak bo'ladi aka mana sizga. Ana. O ana, qalam Cholab oldi. Aka bizda xudo xolasa mana katta chupa-chups. Choptoyligi. Voy. Mana tuxumligi. Bilan men o'zim ham o'ynasam bo'laveradimi? Mana kichkina chupa-chups hamda mana bu yerda jo'jachaligi ham bor aka. Ichida assortimentlar, jiyanlarni xudo xolasa bugun xursand qilasiz. Gap bo'lishi mumkin emas. Andijonlik bola to'y. Abdushe, sizlarga ham kattakon rahmat shunchalik kelib hurmat qilganingizdan eslab kelganingiz. Qo'llab-quvvatlab turadi. Rahmat aka, joningiz. Kommentlarimni bilasizlar, ko'rgansizlar. Albatta. Andijonlik bola to'y, omad tilab qolamiz. Charchamanglar.